Bugungi mafkuraviy kurashlar avj olgan zamonda ma'naviyat va ma'rifat ishlarini jonlantirish, yoshlarni turli yot g'oyalar ta'siridan himoya qilish muhim ahamiyat kasb etadi. Hurmatli viloyatimiz ahli, ota-onalar hamda yoshlar, Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi sizlardan ijtimoiy tarmoqlarda, xususan YouTube, Instagram, Facebook, Odnoklassniki va boshqa platformalarda tarqalayotgan diniy mazmundagi yolg'on ma'lumotlarga ishonmasligingizni so'raydi. Jamiyatimizda diniy munosabatlarning to'g'ri shakllanishiga va qonuniy tartibga solishga xizmat qiluvchi vijdon erkinligi va diniy tashkilotlar to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonuni bilan to'liq tanishib chiqishingizni tavsiya qilamiz. Hurmatli ota-onalar, farzandlaringizni ijtimoiy tarmoqlar ta'siri ostida shakllanayotgan diniy qarashlariga e'tiborli bo'ling. Ularni yod g'oyalar ta'siriga tushib qolishiga yo'l qo'ymang. Eslatib o'tamiz, O'zbekiston Respublikasining ma'muriy hamda jinoyat kodekslariga muvofiq diniy mazmundagi materiallarni qonunga xilof ravishda tayyorlash, saqlash, olib kirish yoki tarqatish, shuningdek ekstremistik yoki boshqa taqiqlangan tashkilotlar tuzish, ularga rahbarlik qilish, ularda ishtirok etish javobgarlikka sabab bo'ladi. Aziz yoshlar, doimo ogoh bo'ling. Yod g'oyalar ta'siriga tushib qolmang.